Illuminance Node bu intellektual kriptoarbitraj tizimi. To'liq avtonom, to'liq himoyalangan va to'liq sizniki. Uning ichida real vaqt rejimida bozorni tahlil qiladigan va arbitraj operatsiyalarini millisekund aniqligida amalga oshiradigan modul joylashgan. Lokal sun'iy intellekt, bulutsiz va ma'lumotlar himoyalangan. Faqatgina kvant texnologiyalaridan ilhomlangan hisoblash yadrosida lokal qayta ishlov, strategiyalarni avtomatlashtirish, bir nechta birjalarda arbitraj, shifrlangan hamyon, lokal kalitlar, VPN va Tor, bularning barchasi bitta qurilmada jamlangan. Har bitta noda Illuminance'ning taqsimlangan tarmoqidagi bir qism hisoblanadi. Sinxronlik, xavfsizlik va mustaqillik. Qurilmangizni yo'qotdingizmi? Biz har doim kirish huquqini tiklab beramiz. Illuminance Node shunchaki server emas. Bu avtonom intellekt bo'lib, sizning o'rningizga fikrlaydi, tahlil qiladi va harakat qiladi. Shu bilan birga to'liq nazoratingiz ostida bo'ladi.